Astag'firulloh va atubu ilayh yoki astag'firullohni o'zi. Aytdik, 40 ming marotaba kim astag'firullohni aytsa, xohlagan butun g'ami yechiladi. Farzandsizmi, farzandli bo'ladi. Ish yurishmayaptimi, ish yurishadi. Muammoga kirib qolganmi, muammosi yechiladi. Qamoqdami, Alloh taolo yengillik beradi. Nima muammosi bo'lsa, adadini astag'firulloh va atubu ilayh. Qiyinmi? Oson. Astag'firulloh, istig'forni 40 ming adadga yetkazing bugun. Alloh taolo 40 ming adadgacha yoki o'sha adadga bormasdan Alloh taolo yechadi. Bir birodarimiz aytyapti, hayotimizda bo'lgan. Taqriban bir odam 200 million qarz bo'lgan ekan bu yigitdan. Aytadi u kishi, taqriban bir yildan beri sudga ham beraman, boraman, iltimos ham qilaman, urushaman ham, so'kaman ham. Umuman foyda bermaydi. Keyin domlani oldiga keldi. Domla, bir nima yo'li bor? O'zi biz shunaqamizda. Hamma ishni qilib bo'lgandan keyin bo'lmadiki, buni bir eskicha qilib qo'yaylik deydi. Hamma ishni ko'radi. Qo'lidan kelgan butun ishni qiladi. Bo'lmadiki, nima deydi? Biror bir yo'li yo'q, bir domlani oldiga borish kerak deydi. Biz aytdik, yo'li bor. Qanday yo'li? Tasbehni olasiz, mana elektron tasbehlar chiqqan. 40 ming adadga astag'firulloh atubu ilayh deysiz. Masala yo'q. Taqriban 2 yo 3 kundan keyin telefon qilyaptilar. Domla, hali 40 mingtaga yetgani yo'q, 7 ming qancha bo'lgan. Mendan so'ramasdan o'zi meni hisob raqamimga u pulni tashlab qo'ydi, deyapti. Subhanalloh. Mana birodar. Mana qarzdormisiz?